Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Biz siz bilan 5-sinf matematika darsini boshlaymiz. Darsligingiz va o'quv qarorlaringizni olgan bo'lsangiz, ekran qarshisiga yaqinroq o'tiring va bugungi berilayotgan ma'lumot va topshiriqlarni yozib borishni unutmang. Bugungi darsimizning mavzusi murakkab shakllarning yuzi va yuz o'lchov birliklari. Teng shakllar. Aziz o'quvchilar, mana bu ikkita shaklga e'tibor qiling. Bu shakllar esa bu teng shakllarga misol bo'la oladimi? Keling, bu kabi savollarga birgalikda javob izlaymiz. Birinchi rasmga e'tibor qiling. To'g'ri to'rtburchak ko'rinishdagi rasm tasvirlangan. Agar biz unga KL kesmani qo'yadigan bo'lsak, bu to'g'ri to'rtburchaklarimiz sariq rangdagi shakllarga va yashil rangdagi shakllarga ajraldi. Endi aziz o'quvchilar, bu ko'rinishdagi shaklimizga murakkab shakllar deb atarkanmiz. Xo'sh, ularning yuzi qanday topilardi? Ularning yuzini topishimiz uchun oldin mana bu birinchi shakldagi yuzini topib olamiz. Berilgan to'g'ri to'rtburchakimizdagi shaklning ichki sohalarida kvadratchalar tasvirlangan. Bu kvadratchalarni biz bir tomonini 1 santimetr deb oladigan bo'lsak, uni yuzini topishimiz uchun esa 1 santimetr ko'paytirilgan 1 santimetr deb olardik va javob 1 santimetr kvadratga tengligi kelib chiqar edi. Yodingizga tushyaptimi? Keling, endi mana bu har bittasi 1 santimetr kvadratga tengligi ma'lum bo'lsa, mana shu shaklimizning yuzi nechiga tengligi, birgalikda ko'ramiz. Sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya'ni birinchi ustuni 6 bo'lsa, keyingi qatori ham 6. Birgalikda bular 12 santimetr kvadratni keltirib chiqaradi. Aziz o'quvchilar, endi keyingi yashil shaklga e'tibor qiling. Bu ko'rinishdagi shakl ham to'g'ri to'rtburchak ko'rinishdagi shakl. Ularning ichki sohasida esa kvadratchalar, ya'ni ularni ham tomonlarini 1 santimetr deb oladigan bo'lsak, mana shu kvadratchamizning yuzi esa 1 santimetr kvadratga teng. Keling endi ularni birgalikda sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ta nechta berilgan ekan? 1, 2, 3, 4. 6 ni 4 ga ko'paytirsak 24. Mana bu yashil rangdagi shaklimizning yuzi esa 24 santimetr kvadratga teng ekan. Aziz o'quvchilar, endi bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak ekan. Mana bu murakkab shaklimiz mana shu ikkita shaklni keltirib chiqarayotgan bo'lsa, o'sha shaklni o'zini topishimiz uchun esa ta'rif keltirib olamiz. Bu ta'rif esa shaklning yuzini uni tashkil qilgan qismlar yuz yig'indisiga teng. Ya'ni mana bu shaklimizning yuzi 12 santimetr kvadrat, bu yashil rangdagi shaklimizning yuzi esa 24 santimetr kvadrat. Ikkalasini qo'shganimizda murakkab shaklning yuzi 36 santimetr kvadratga tengligi kelib chiqar ekan. Bundan tashqari yana bir narsaga e'tibor qiling. Agar bironta mana shu berilgan shaklimizni ustiga ikkinchi shaklimizni qo'yganimizda ularda tenglik hosil bo'layotgan bo'lsa, bunday shakllarga teng shakllar deyilar ekan. Teng shakllarning yuzlari o'z-o'zidan ma'lumki, ya'ni ularning yuzlari ham teng bo'ladi. Endi ikkinchi shaklga e'tibor qiling. İkinci shaklimiz ham esa ABCD ko'rinishdagi to'g'ri to'rtburchak shakli. Biz uni AC kesma o'tkazganimizda esa diqqat qiling, teng shakllarga aylandi. Ya'ni qanday shakllar? Barakalla, uchburchaklarga aylandi. Mana shu kesma esa to'rt to'rtburchakni ikkiga bo'lganida uchburchaklar hosil bo'ldi. Biz uchburchaklar yuzini qanday topar ekanmiz? Ya'ni A ni B ga ko'paytirib 2 ga bo'lganimizda mana shu uchburchaklarimizning yuzlari kelib chiqadi. Xohlasak, bu yuzini ham shu formula orqali, ikkinchisini ham shu formula orqali topamiz, chunki ular teng shakllarni hosil qilyapti. Mavzu tushunarli bo'layotgan bo'lsa, davom etamiz. Endi murakkab shakllar. Mana bu ko'rinishdagi murakkab shakllar tasvirlangan. Nima uchun murakkab shakllar? Chunki qaysidir kesma ularni teng to'g'ri to'rtburchaklarga yoki bo'lmasa
ikkita shakllarga bo'lyapti. Bunday ko'rinishdagi shakl murakkab shakl deb yuqorida ta'kidlab o'tdik. Endi murakkab shakllarimizni topishimiz uchun mana bu formuladan foydalanar ekanmiz. Mana bu formulamiz esa murakkab shaklning yuzi. Bu esa bo'laklarga bo'lingan to'g'ri to'rtburchaklarimizni yuzi ekan. Aziz o'quvchilar, endi mana bu shaklimizga e'tibor qiling. Mana bu birinchi to'g'ri to'rtburchakimiz S to'g'ri to'rtburchak deb atadik. S to'g'ri to'rtburchagimizning yuzini topishimiz uchun esa nima ish qilar ekanmiz? 30 va 20 ni ko'paytirib 600 santimetr kvadratni chiqaryapmiz. Mana bu 30, mana bu 20, ya'ni ularning bir tomoni 30 santimetr, ikkinchi tomoni 20 santimetr. Ularni formulaga qo'yadigan bo'lsak, bo'yini eniga ko'paytirganimizda esa 600 santimetr kvadrat kelib chiqyapti. İkinci shaklimiz D to'g'ri to'rtburchakimizni olamiz. To'g'ri to'rtburchakimizni esa bir tomoni 45 santimetr, ikkinchi tomoni esa 10 santimetr. Ularni ham formulaga qo'yayotgan bo'lsak, 45 ni 10 ga ko'paytirsak, 450 santimetr kvadrat kelib chiqadi. Endi esa bizda umumiy, ya'ni murakkab shaklimizning yuzi kerak ekan. Murakkab shaklning yuzini esa mana bu birinchi formulaga qo'yib olamiz. Mana birinchi formulaga qo'yamiz. S bizda 600 santimetr kvadrat, D esa 450 santimetr kvadrat. Ularni qo'shganimizda esa 1050 santimetr kvadrat kelib chiqyapti. Ya'ni murakkab shaklimizning yuzi esa 1050 santimetr kvadratga teng ekan. Mavzu tushunarli bo'lyaptimi aziz o'quvchilar? Keling endi navbatdagi masalaga o'tamiz. Bu shaklga e'tibor qiling. Ya'ni Y to'g'ri to'rtburchak esa F to'g'ri to'rtburchakni esa to'ldiryapti. Bunday holatda esa murakkab shaklimizning yuzi mana bu F shaklimizning yuzidan kichik bo'lganligi uchun esa formulani boshqacha, ya'ni ayro formulani quyidagicha tuzar ekanmiz. Ya'ni S teng F ayrilgan Y. F bizda bitta to'g'ri to'rtburchagimizning yuzi, Y esa ikkinchi to'g'ri to'rtburchagimizning yuzi. Endi esa ularni bittadan topishni boshlaymiz. F to'g'ri to'rtburchagimizni 45 ni 30 ga, ya'ni bir tomoni 45 bo'lsa, ikkinchi tomoni esa 30 ga teng. Buning uchun esa 45 ni 30 ga ko'paytirsak, 1350 santimetr kvadrat kelib chiqadi. Endi esa Y to'g'ri to'rtburchagini topamiz. 15 ni 20 ga ko'paytiramiz aziz o'quvchilar. Mana Y to'rt to'rtburchak. 15 va 20. 15 va 20 ni ko'paytirganimizda 300 santimetr kvadratga tengligi kelib chiqyapti. Endi murakkab shaklimizning yuzini topish uchun esa F dan Y ni ayirar edik. F 1350 santimetr kvadratga, Y esa 300 santimetr kvadratga teng. Ayirganimizda 1050 santimetr kvadrat kelib chiqyapti. Mavzu tushunarli bo'lganmisiz aziz o'quvchilar? Navbatdagi o'lchov birliklariga e'tibor qiling. 1 santimetrimiz, 1 santimetrimiz 10 mm-ga teng. 1 desimetr 10 santimetrga teng, 1 desimetr esa 100 mm-ga teng. Navbatdagi 1 metr 10 desimetrga, 1 metr 100 santimetrga, 1 metr esa 1000 mm-ga teng. Endi navbatdagi 1 kilometrga diqqat qiling. 1 kilometrimiz 1000 metr, 1 kilometrimiz 10000 desimetr, 1 kilometrimiz 100000 santimetr, 1 kilometrimiz esa 1 million millimetrlarga teng ekan. Endi yuz o'lchaydigan o'lchov birliklariga diqqat qiling. Agar sizda kvadrat berilayotgan bo'lsa yoki to'g'ri to'rtburchaklar berilayotgan bo'lsa, hech ikkilanmay ularni formulalarga qo'yishni bilasiz. Lekin ularni o'lchayotgan paytingizda esa yuz har doim kvadratlarda aniqlanadi. Aytaylik, 1 santimetr kvadrat bir tomonni bir tomoniga ko'payishidan esa hosil bo'lyapti. Keyingi 1 santimetrimiz 10 mm-ga teng bo'lsa, 10 mm-ni 10 mm-ga ko'paytirsak esa 100 mm kvadratga teng. Ya'ni 1 santimetr kvadratimiz 100 mm kvadratga teng ekan. 1 desimetr kvadrat 1 desimetr ko'paytirilgan 1 desimetrga teng. 1 desimetrimiz esa 10 santimetrga teng bo'lsa, 10 santimetrni 10 santimetrga ko'paytirsak 100 santimetrga teng ekan. Aziz o'quvchilar, bu o'lchov birliklari sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling ularni yana o'lchov birliklari bilan tanishamiz. Katta yer maydonlarining yuzini o'lchash uchun
ar sotiq va gektar xadan foydalanildi. Gektar yunoncha hektar so'zidan olingan bo'lib, 100 ar degan ma'nolarni anglatadi va ularni qisqacha qilib xa tarzda yoziladi. Agar masalalarda gektar va xa so'zlarga ko'zingiz tushsa, hech ikkilanmay, bular gektar, ya'ni yerni o'lchash birliklari deb biling. Keyingisi esa bir arımız 10 metr ko'paytirilgan 10 metr, ya'ni ularni metrga aylantirganingizda 100 metr kvadrat kelib chiqadi. Ya'ni bir ga yoki bir xamiz 10.000 metr kvadratga teng ekan. Bir ha esa, ya'ni ularni sotiqlarda o'lchaydigan bo'lsak, 100 ar kelib chiqadi. Aziz o'quvchilar, endi navbatdagi rasmga e'tibor qiling. Mana bu tomonlari 1 santimetr 1 santimetrda o'lchangan mana bu kvadrat. Bu kvadratimizning yuzi esa 1 santimetr kvadratga teng ekan. Buni yuqorida ta'kidlab o'tgan edik. Endi agar sizda katak daftarlaringizdagi o'lchamlarni hisobga oladigan bo'lsangiz, mana shu 4 ta kataklarimiz esa 1 santimetrni berar ekan. Agar uni mana bu bitta katagini oladigan bo'lsangiz, bu 0.5 santimetrga teng. Bu ikkalasi esa 1 santimetrga yuzini topganingizda ko'paytirishdan esa 1 santimetr kvadrat kelib chiqadi. Va o'qilishini esa aziz o'quvchilar santimetr kvadrat deb o'qishni yodingizdan chiqarmang. Endi navbatdagi rasmga e'tibor qiling. 1 desimetr kvadratimiz necha santimetrga teng edi? Qani bir eslangchi. Barakalla, 1 desimetrimiz 10 santimetrga teng. Agar mana bu kvadratlarga e'tibor qilgan bo'lsangiz, mana bu ustun va qatorlarda 10 tadan kataklar, ya'ni kvadratlar tashkil topgan. Mana bu 1 desimetr kvadratimiz yuqorida aytganimizdek 100 santimetr kvadratga teng ekan. Buni esa o'qilishini esa biz desimetr kvadratlar deb o'qirkanmiz. Mavzu sizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa, aziz o'quvchilar, keling endi masalalar bilan davom etamiz. 645-masala. 10-rasmda berilgan ma'lumotlar asosida shakllarning yuzini toping. Aziz o'quvchilar, biror bir kesma orqali esa shakllarga bo'lindi. Ya'ni bitta uchburchak va ikkinchi uchburchak. Keling endi murakkab shaklning yuzini topishdan oldin har bir uchburchagimizni yuzini topib olamiz. Berilgan S1, ya'ni mana bu berilgan birinchi uchburchakimizning yuzi. Bitta tomoni 6 desimetr, ikkinchi tomoni 3 desimetr bo'lganligi uchun 3 ni 6 ga ko'paytirib 2 ga bo'lganimizda 9 desimetr kvadrat kelib chiqadi. Sababi mana bu kesma bo'lganligi uchun biz uni formulaga qo'yib 2 ga bo'lyapmiz. Chunki mana bu shaklimizdan esa bo'linganda uchburchak hosil bo'lishi. İkinci S2, ya'ni ularning bitta tomoni 3 desimetr, ikkinchi tomoni 4 desimetr shakldagi uchburchak. Uni ham topishimiz uchun esa 3 ni 4 ga ko'paytirib 2 ga bo'lganimizda 6 desimetr kvadrat kelib chiqadi. Murakkab shaklning yuzini topishimiz uchun esa ikkala shakllarni yuzalari qo'shiladi. Ya'ni S1 qo'shilgan S2. S1 ni o'rniga 9 desimetr kvadrat, S2 ni o'rnida esa 6 desimetr kvadrat. 9 ga 6 ni qo'ysak, 15 desimetr kvadratga tengligi kelib chiqadi. Bu rasmdagi shaklda ham ko'rib turganingizdek, ikkita uchburchak va kvadratlar, ya'ni murakkab shakl uchta shakllarga bo'lindi. Endi birinchi shaklimizning yuzini va ikkinchi va uchinchi shakllarimizning yuzini topamiz. Birinchi shaklimizning yuzi esa 3 va 4, ya'ni bir tomoni 3, ikkinchi tomoni 4 desimetrga teng. Buning uchun esa 3 ni 4 ga ko'paytirib 2 ga bo'lganimizda 6 desimetr kvadrat kelib chiqadi. Ikkinchisi esa nechiga teng? Diqqat qiling aziz o'quvchilar. 3 desimetr. Bu 3 desimetr kvadrat bo'lganligi uchun hamma tomoni 3 desimetrga, ya'ni yuzasini topishimiz uchun esa 3 ni 3 ga ko'paytirardik va natijada 9 desimetr kvadrat kelib chiqadi. 3-shaklimizga e'tibor qiling.
Kvadratımızın tomoni 3 bo'lganligi uchun ikkinchi uchburchakimizning bitta tomoni 2 desimetrga. Uning yuzini topishimiz uchun esa aziz o'quvchilar 3ni 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'lganimizda 3 desimetr kvadratga tengligi kelib chiqadi. Endi bu masalada nima so'ralyapti? Murakkab shaklning yuzi. Murakkab shaklning yuzini topishimiz uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi shakllarimizning yuzini qo'shamiz. Natijada 18 desimetr kvadrat kelib chiqadi. Navbatdagi masalaga e'tibor qiling. 653-chi masala. 653-chi masalada 4-chi rasmda berilgan Y1 va Y200 o'lchov birliklari yordamida shakllar yuzini toping. Bu shakllar yuzini qaysi o'lchov birligida o'lchash qulayroq? Aziz o'quvchilar, mana Y1 1 katta, ya'ni 1 sm o'lchamdagi shakl berilgan. Ikkinchisida esa katak daftaringizdagi, ya'ni 4 bo'laklarni 1 sm qilib, yuqorida ta'kidlab o'tilgandek qilib o'lchamlar berilgan. Siz uni birinchi qaysi o'lchamda, ya'ni Y1 o'lchamda o'lchashingiz kerak. Keling birgalikda uni bajaramiz. A shaklimizga e'tibor qiling. A shaklimizda agar tomoni 1 sm bo'layotgan bo'lsa, mana bu bo'yalgan qismlarni yuzasini topamiz. 1 sm mana bu kvadratimiz tomoni bo'lsa, yuzi 1 sm kvadrat. Keyingisi ham 1 sm kvadrat, 1 sm kvadrat va umumiysini oladigan bo'lsangiz esa nechi sm kvadrat keting. Menimcha buni topish sizda qiyinchilik bo'lmadi. Ya'ni 4 × 4 16 sm kvadrat teng ekan. Endi keyingisiga e'tibor qiling. Bu esa 4 katakni 1 sm kvadratdan, ya'ni yarim sm'dan olayotgan bo'lsangiz, mana bu shakllar nechi qismga bo'linishiga e'tibor qiling. Mana bu bitta qismi. Mana bu 1, 2, 3, 4. Ya'ni bu 4 ga teng shakl ekan. Yuzasi 4 sm'ga teng bo'lgan shakl ekan. Endi navbatdagi shaklga e'tibor qiling. Bu shaklimizda ham esa mana bu sariq rangdagi berilgan kvadratchalar. Bu kvadratchalarni agar siz Y1 ga qo'ymoqchi bo'lsangiz, birgalikda sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ya'ni bu 20 ga teng ekan. Endi Y2, ya'ni 4 bo'lakka bo'lib, ularni 1 sm qilib o'lchaydigan bo'lsak, ularni ko'ring aziz o'quvchilar. Bu shaklimizda mana bu 1 sm kvadrat, 1 sm kvadrat, 1 sm kvadrat va oxirgisi esa mana bu 1 sm kvadrat. Ular esa 5 tani tashkil qilyapti. Ularning yig'indisi esa 5 sm kvadrat tengligiga kelib chiqadi. Navbatdagisi esa e'tibor qiling. Yashil rangdagi bu shaklimizda esa 1 sm'dan deb oladigan bo'lsangiz kataklarni 16 sm kvadratga teng. Agar ularni 4 ga bo'lib, har bitta katagimizni yarim sm'dan oladigan bo'lsangiz, 4 sm kvadratni keltirib chiqarar ekan. Aziz o'quvchilar, mavzu sizga tushunarli bo'lyaptimi? Barakalla. Endi 668-chi masalaga e'tibor qiling. Ya'ni yerni o'lchash o'lchov birligida berilgan ekan. Gektar yoki ha ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. 15 ha yer yosh oilalarga tomorqa uchun taqsimlab berildi. Agar bitta tomorqa maydoni 6 sotiq bo'lsa, jami nechta oila tomorqa olgan? Sizga savol tushunarli bo'lganmi siz o'quvchilar? Keling, bir xani 100 ar ekanligini bilamiz. 15 xani topishimiz uchun esa 15 ga deb yozib olib, ularni sotiqda o'lchaganimizda 1500 sotiqga tengligi kelib chiqar ekan. Endi bitta tomorqa maydoni 6 sotiq bo'lsa, 1500 ni 6 ga bo'lsak, 250 ta ekan. Endi jami nechta oila tomorqa olgan? Barakalla. 250 ta oila tomorqa olgan ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, darslikning 12-betdagi 671, 672, 673, 674 masalalarni yuqorida ta'kidlab o'tilgandek formulalarga qo'yib yechishni yodingizdan chiqarmang. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz. Keyingi matematika darslarida ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.